Mana, bo'ldik. Ha, unaqa yopilmaydi. Умный bino bu, bunaqa mashina ko'rganmisan? Mana bunaqa yopiladi bu. Ha, mana bir paytlar minganman. Minganmish. Mana. O'zi bu juda ham zo'r ekan. 1 tonna tortadi deyapsiz, ha, zo'r ekan. Bozorda arava tortamanda, bir tirikchilik uchun olman. Ha, shuni sal kelishtirib qilib bering. To'g'ri tushundik. Bu 1 tonnalik, yarim tonnaligini beray, narxi ham arzonroq. O'zi arzon narxda beryapmiz. 12 ta viloyatga biz chiqaramiz. Golf car, skuter, velosiped. Bilan changlarni artib, chiroyli qilib tozalab qo'yinglar. Har bir kelgan mijozni xursand bo'lib ketishi kerak. Ha, shuni bir xo'jayiningizdan bo'lsa ham shu arzonroq qilib so'rab bering, Mayli, iltimos. Sizni sharoitingizni tushundim. Mana xo'jayin do'stlari kelib qoldi. Xo'p, Bizdan bo'ladi. mijozlar doimo rozi bo'lishi kerak. Iye, o'rtoq, assalomu alaykum. Qaysi shamol uchirdi? Bormisan? O'rtoq, o'shanda senga sal noxolik qildim. Agar kechira olsang, mani kechirgin. Ha, to'ylaringizda Mumkinmi? xizmatda bo'lamiz. O'tir, o'tir, og'ayni. Ha, sizdek odamlar bilan ishlashganimizdan xursandmiz. Voy, sizni to'yingizda boru, axborotga ham o'yinga tushaveramiz. Nima deyapsiz? Boramiz to'yingizga, xudo xohlasa. Mayli, mayli. Ha, xo'p. O'rtoq, yoshi katta odamlardek boyvachchalar o'shalar bilan gaplashyapti. Qaysi shamol uchirdi? Nima gaplar o'zingda? E, jo'ra, seni shamoling uchirdida. Yaxshigina o'ylab qo'ygan biznes rejam bor edi. Shunga ozgina moddiy yordaming kerak edi. Ha, shu ozgina ishing yurishib qolsa, hamma ishingni taqillatib kelib qarz so'raverar ekanda, ha? Bir ishing yurishmasin ekan. Pul yo'q emas, bor. Lekin boshqa joydan harakating ko'rib, mani ishim ko'proq. E, jo'ra, Keyin gaplashamiz, ha? Ha, uzilib qoldimi? Ha. O'taman to'yingizga, xudo xohlasa. O'zim xizmatda bo'laman. Ha, O'rtoq, bir narsani unutma. Tobut bilan kresloni egasi bo'lmaydi. E, men qara, aqllichilik qilma. Sen kim eding? Gaping nima bo'ladi? Yo'qol. Men bugun uyga bormayman, xullas. E, men qara, nima bo'ldi? Xo'jayin, ko'nglingiz xotirjam qilavering. O'smalar bilan dacha hammasi tayyor. Mashinani tayyorlab bo'lmasa, ketamiz bo'lmasa. Xo'p, bo'ladi. Yo'q, qo'ysangchi o'rtoq, sen o'shanda zo'r dars bergansan. Hozir mana Shiddat brendiga asos soldim. Hozirda do'konlarning sonini 6 taga yetkazdim. Butun respublika bo'ylab доставка xizmati.